gökten ziya ıstab samalarga uçradım. Adam deşti balalarga fanalarga uçradım. Balalarga fanalarga uçradım. Hoşal arzu hoşal dilek küyün taza tutrak yürek. Surat bölek sirat bölek simalarga uçradım. Sirat bölek simalarga uçradım. Ertaga vaqtli kelishing kerak. Har kuni shu yerda uxlab qolyapsan. Nima? Uyingdan ilon chiqqanmi seni? Bo'ldi, tur, uyinga bor. Qani edi bu dunyoda bo'lmasa. To'xta. Nima? Isming Qudimida? Ha. Bo'lsa mandan 1-2-3 kunda bo'lsa kerak. Xo'sh. Lekin oning tengi ayol bilan yurish oriyatinga tegmayaptimi, a? Sening bormi oilangda? Yo'q. Hech bo'lmasa oyini hurmati. Yosh katta ayol bilan yurishga uyalmaysanmi? Hukumayla hiç bulmasa erkek kişisi meni nomusum oylasayım bo'lardi. Ha? Gapir. Hop onam yomon ekan. Hiç bulmasa sen rad et. Nima oyini majburlab yurmanmi? Ha? Bor chiqib so'ra oyingdan undi. Men haqimda qiziqib ol. Boshim og'ritmaga xo'pmi? Men nima qilishim kerak? Boshqa bosta onani xatlab o'tishing kerak emas. Tushundingmi? Onamni tinch qo'y. Nima san nima ish qilishingni bilmaydi deb o'ylaysanmi? Bor, boshimni og'ritmagin. To'xta. O! Men senga gapiryapman. Xola.
Hamma yo ivirsib yotibdi. Эй! Эй! Нима қилибсан? Нима кетигесан мени нарсаларимга? Нима кетигесан? Қанақасан ўзи кетасанми ёқми? Безмисан? Безмисан деяпман. Жопар! Мени жоним кетигиб кетдинг. Менга қара, итни ҳам ҳайдаса кетади. Сен кимсан ўзи? Нимага мени нарсаларимга кетигесан? Нига рухсатсиз деяпсан? А? Хўш, уғриятди айзимми? Нимага? Нимага гапир? Қолдим. Қўриб қолдинг. Sen o'zi nimaga kirding bu xonaga? Men senga kelmagan deganmidim? Shu gapni aytganmidim? Oyis chaqirdilar. Nima? Nega qara, yaxshilikcha aytdim, men senga kelmagan edim. To'g'rimi? Meni xizmatini o'zim qilaman. Tushundingmi? Bu uyda keraging yo'q seni. Meni tushundingmi? Oyimga o'zingni yaxshi ko'rsatib, meni ukamga tegib olmoqchimisan? Gapir! Gapir! A? Gapir! Maqsading nima seni? А? Айзы болып ятты! Мақсадың нема сені? Гапыр мақсадыңны? Білмеді де болы әпсам ма? А? Егеден кетіп қолды? Енді ұрыдаман деген еді қайтып келді? Ені ұйләмейман де епті? А? Енді оңге кереген ең, а? Енді өкемге осылмақшымысан? Гапыр! Сұйуға ең! А? Ой! Неге қара? Өкемді іші яқшы бұл қолды да, а? Сені қаларыңе шу! Erkakni ishi sal yurishib qolsa kerak bo'lib qoladi, a? Meni noto'g'ri tushunyapsanmi? Noto'g'ri tushunyapmanmi? Gapir! Nimaga gapirmaysan? Men noto'g'ri tushunyapmanmi? Men noto'g'ri tushunyapmanmi, a? Menga qara! Tur o'rningdan! Aysa, bo'ldi qiling! Menga qara! Ha? Og'riyapti-da? Og'riyaptimi? Agar yana shu yerga kelsang, shu sochlaringdan asar qolmaydi, tushundingmi? Oyoqlaringni urib sindiraman. Meni tushundingmi? Yo'qol! Yo'qol! Iflos! Narsalarimga tegadi. Endi tamom bo'ldi. Maqsadimni bilaman. Boshini aylantirib, ukamga tegib olmoqchi. Men yo'l qo'ymayman. Men bunga yo'l qo'ymayman. Qizim, hech qayoqqa ketmaysan. O'zing pishirgan ovqatni yemaysanmi? Qani? Yo, yo, xolajon, kech qolyapman. Yur qizim, men xafa bo'laman. Yur oqqa qizim. Qani, kir. Qani, ke, o'tir Bushro qizim. Yo, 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 o'tir. O'zing pishirgan ovqatni yemasdan hech qayoqqa ketmaysan. Qani? Mana ona qizim. Rahmat. Biram pazandasan-ki. Qan, ol. Hamma joyini saranjon sarishta qilib qo'ydinga. Baraka top qizim, umringdan baraka top. Voy. Iloyim, seni o'stirgan ota-onangga rahmat. Bu yerdan chiqib ishga ketasan? Ha. Hozir qayerda ishlayapsan? Kafede ofitsiantman. Qiynalib qolmayapsanmi? Yo'q, ishim o'zimga yoqadi.
qizim. Seni kelin qilgan odam rosa rohatda yashasa kerak. Qanit, meni ham sendek kelin qilsin. Meni yaxshi uchraydi. Voy, qani, ol qizim, ol. Ol, oloqqa kiy. O'zim oling. Yapman bolam. O'zim oyi. Ovqatingni suzib ye. Oyi, oyijon, meni ham juda qornim ochdi. Faqat ovqat yemayman oyi. Bo'g'zoyim. Ovqatingni yemaysanmi? Ol, ol, ye, ye. Ishtahang zo'ru, Bushro. Rosa qorning och qolgan ekan-da, a? Bechora. Nimaga shuncha ovqat yesang ham, mamnaqa ozg'insan? Aziza, qo'y qizim. Nega unaqa? Ha, yerostan ham-da, yishini qarang, hech semirmaydi. Men ishga bora qolay. To'xta. Hay, to'xta. Choy ichib ket, hech bo'lmasa choy. Qayerga? Choy ichmaysanmi? Bushro. O'zim ichaman. Shuncha uy ishini qildi. Ovqatni ham o'zi pishirdi. Qizi bor uyga o'xshamaydi. Qizim bo'la turib, senga ish buyura olmasam, qo'shni qizi chiqib hamma ishni qilsa. Shu yegan narsasiga yopishasanmi kelib? U ham meni qizimdek. Darajada tuban bo'lib ketganingni bilmagan ekanman. Oyi. Sen qizim deyishga uyalaman. Bo'ldi qiling oyi. Bo'lmasam shuni yostiq qilib oling, xo'pmi? Qiz qilib oling unda. Jon deb qiz qilgan bo'lardim, iloji bo'lsa. Nima? O'z tuqqan farzandimdan 7 yot begona qiz menga. Hamroh, mehribon, sen kimsan o'zi bu uyda? Kimsan? Hech kim! Qizingizdan ko'ra o'sha suyog'oq yaqinroq bo'ldimi? 7 yot begona-ku? Nekiman unda? Men sizni farzandingizmanmi yo'qmi? Onani ona o'rnida ko'rmaysan! Ukangni uka demaysan! O'zi, kimga mehring bor seni? Munchalar toshbag'ir bo'lmasang. Sen bilan ukangni qoni birmi? Yo begonami? Ha? Men kim mayli? Onaman. Lekin o'sha ukangga ham kun bermading. Ha? Mana ishni bahona qilib viloyatda yuribdi. O'z uyiga o'zi sig'mayapti. Bu nima degan gap? Nima degan gap? Qiyomatni sendakalar yaqinlashtiradi. Bo'ldi oyi! Yetadi! Shu suyoyoqni menga sapchiyapsizmi oyi? Unda uni qiz qilib ola qoling! Men kimman o'zi? Men jon deb uni qiz qilgan bo'lardim. Lekin buning iloji yo'q. Sen menga yo'q deysan. Qachon qaramasam oyi faqat gapsitganingiz gapsitgan. Begonadek his qilaman o'zimni. Unda mendan kechib yuboring. Tushundingizmi? Bugundan boshlab qizingiz yo'q. Yo'q.
o'lganing yaxshi. O'lganing yaxshi. Bu kuningdan o'lganing yaxshi. Qiz tug'may men o'lay. O'lganing yaxshi. Yana boshlayapsanmi? Senga aytyapman, ukam qiladigan ishni o'zim ham qilaman. Kelishuvdi ukam bor edi-yu. O'ldirib tashlaymish o'tdi. Pichoqlab tashlayman hozir. O marras! Qo'lingni tushir, Quddi. O'zingni bos. Birinchi marta aytmayapsan bu gapni menga. Yana hamma gaplaring uchun uyalib qolmagin. Pulni olmasdan turib bosar tusaringni bilmay qopsan. Oldin pulni olaylik, ishni bitiraylik. O'sha gap tengi o'rtadan bo'linadi. Bo'pti. Agar qamalsam, ukangni ham tortib ketaman. Tushundingmi? Qudiy bo'ldi qil. Menga qara, bo'ldi qil. Jahl bitta senda emas, menda ham bor. Tushundingmi? Ishni qilaylik. Xo'sh, eshigini bo'lsa, ichkaridan o'chasan. Tushundingmi? Sen chiroqni o'chiras. Bo'ldi. Tushundingmi? Qani ko'tar. Menga qara, qarshiyor bo'l. Ehtiyot bo'l. Men chiroqni o'chiraman, o'rtoq. Bo'pti, yaxshi. Qasoskorlar bo'lib ketamiz-ku. Jam ko'p gapirmasa kir. Eshigini yop.
gökte ziya istab semalarga uçradım. Adam deşti balalarga fanalarga uçradım. Balalarga fanalarga uçradım.